Hurmatli tomoshabinlar, bugun men sizlar bilan juda muhim va dolzarb masala haqida gaplashmoqchiman. Bu masala bevosita mamlakatimizning har bir nafaqaxo'ri, har bir keksasi, har bir qariyasi bilan bog'liq. Hatto sizning yaqinlaringiz, ota-onangiz, bobongiz nafaqaxo'r bo'lsa, bu ma'lumot ular uchun hayotiy ahamiyatga ega bo'lishi mumkin. So'nggi paytlarda ko'pchilikni xavotirga solayotgan nafaqaxo'rlarga 10 kun muhlat berildi degan gaplar tarqaldi. Bu nimani anglatadi? Nima uchun bu muddat shunchalik muhim va agar unga rioya qilinmasa, qanday muammolar yuzaga kelishi mumkin? Nimalar haqida xabar berishimiz kerak va qanday qilib bu jarayonni to'g'ri tashkil qilishimiz mumkin? Bugun men sizlarga barcha savollaringizga batafsil javob beraman. Shu sababli videoni oxirigacha diqqat bilan tomosha qiling. Hech bir daqiqani o'tkazib yubormang. Agar hali kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, hoziroq obuna bo'ling va ushbu videoga like bosing. Chunki bu ma'lumotlar juda ko'p insonlarga yetib borishi kerak. Masalaning mohiyati. Ilgari qanday edi va hozir nimalar o'zgardi? Keling, avval masalaning mohiyatiga chuqurroq kiraylik. Ko'pchilik nafaqaxo'rlarimiz pensiya olishda ma'lum bir tartib-qoidalarga amal qilishlari kerakligini bilishadi. Pensiya ta'minoti qonunchiligi nafaqaxo'rlarga pensiya miqdori va to'lovi tartibiga ta'sir qiluvchi o'zgarishlar haqida pensiya jamg'armasiga xabar berish majburiyatini yuklaydi. Ammo har doim ham bu qoidalar qat'iy nazorat qilinmagan yoki fuqarolarimiz ularga yetarlicha e'tibor bermagan bo'lishi mumkin. Ilgari ko'plab hollarda bu muddatlarga unchalik qat'iy e'tibor berilmas edi. Ba'zi fuqarolar o'zgarishlar haqida bir necha oy yoki hatto yillar o'tib xabar berishardi. Ba'zida esa umuman xabar bermaslik holatlari ham uchrab turardi. Natijada nima bo'lardi? Pensiya jamg'armasi ushbu ma'lumotlarni boshqa manbalardan, masalan, ish beruvchilardan, aholi bandiga ko'maklashish markazlaridan, IHDYO bo'limlaridan ma'lum bir kechikish bilan olardi. Bu esa ortiqcha to'langan pensiya mablag'larini undirishga majbur bo'lishiga olib kelardi. Bu esa nafaqaxo'rlar uchun jiddiy muammolar, ba'zan esa adolatdan tashqari qat'iy talablar tug'dirardi. Ko'p hollarda nafaqaxo'rlar kutilmaganda juda katta miqdordagi mablag'ni qaytarish talabi bilan duch kelishardi. So'nggi paytlarda pensiya jamg'armasi va boshqa tegishli tashkilotlar tomonidan nazorat kuchaytirildi. Endilikda nafaqaxo'rlar o'zlarining hayotidagi ma'lum o'zgarishlar haqida pensiya jamg'armasiga 10 kun ichida xabar berishlari shartligi qat'iy belgilab qo'yildi. Bu yangi qoida emas, balki mavjud qonunchilikning, ya'ni fuqarolarning davlat pensiya ta'minoti to'g'risidagi qonun va unga tegishli me'yoriy hujjatlarning yanada qat'iy ijrosini ta'minlashga qaratilgan chora-tadbirlar majmuidir. Ya'ni qonunchilikda bu muddat avvaldan mavjud edi. Lekin hozirda uning ijrosiga jiddiy e'tibor qaratilmoqda va bu haqda oliy keng tabaqalarni ogohlantirish ishlari faol olib borilmoqda. Endilikda bu jarayonni tartibga solish, xatoliklarning oldini olish va pensiya jamg'armasi resurslaridan samarali foydalanish maqsadida mazkur 10 kunlik muddatga alohida urg'u berilmoqda. Agar siz ushbu muddatda ma'lumotni taqdim etmasangiz, nafaqangizni to'lash to'xtatilishi, hatto ortiqcha to'langan pullar sizdan undirib olinishi mumkin. Bu juda jiddiy oqibatlarga olib kelishi mumkin bo'lgan holat. Chunki har bir so'm muhim bo'lgan bir paytda kutilmagan qarzlar har qanday oilaning moliyaviy barqarorligiga putur yetkazishi mumkin. Shuning uchun bu ogohlantirishga jiddiy e'tibor berishimiz lozim. Nimalar haqida xabar berish kerak? Kim xavotir olishi kerak va kimga kerak emas? Keling, endi eng muhim savolga javob beraylik. Pensiya jamg'armasiga qanday o'zgarishlar haqida xabar berishimiz kerak? Bu yerda asosan 5 ta asosiy turdagi o'zgarishlar mavjud bo'lib, ular pensiya to'lovi tartibiga bevosita ta'sir qiladi. Birinchi holat nafaqaxo'rning ishga kirishi yoki ishdan bo'shashi. Eng keng tarqalgan va ko'pchilikka tegishli bo'lgan holat bu nafaqaxo'rning ishga kirishi yoki ishdan bo'shashi. Ko'pchilik bilgandek, O'zbekistonda yoshga doir pensiya oluvchilar ham ish faoliyatini davom ettirishlari mumkin. Biroq ishlayotgan nafaqaxo'rlarga pensiya miqdori ma'lum qoidalar asosida hisoblanadi. Agar siz pensiya olayotgan holatda ishga kirsangiz, bu haqda pensiya jamg'armasiga 10 kun ichida xabar berishingiz shart. Misol uchun, Farog'at opa 6000 yoshda yoshga doir pensiya oladi. U uyda o'tirgan edi va oyiga 1.700.000 so'm pensiya olardi. Keyin u bir korxonaga ishga kirdi va oyiga 2 million so'm maosh ola boshladi. Qonunchilikka ko'ra, ishlayotgan nafaqaxo'rlarning pensiyasi qisman to'lanishi yoki ma'lum bir chegaralarga rioya qilingan holda hisoblanishi mumkin. Agar
Farog'at opa bu haqda 10 kun ichida pensiya jamg'armasiga xabar bermasa, uning pensiyasi noto'g'ri, ya'ni ortiqcha hisoblab chiqilishi mumkin. Natijada pensiya jamg'armasi unga ortiqcha to'langan pensiyani undirishni talab qiladi. Tasavvur qiling, Farog'at opa 6 oy davomida xabar bermadi. Agar har oyda unga 500 ming so'm ortiqcha pensiya to'langan bo'lsa, jami 3 million so'm mablag'ni qaytarish kerak bo'ladi. Bu esa uning oilaviy byudjetiga salbiy ta'sir ko'rsatishi, rejalashtirilgan xarajatlarni amalga oshira olmasligiga yoki hatto qarzga botishiga olib kelishi aniq. Aksincha, agar nafaqaxo'r ishdan bo'shasa, bu haqda ham xabar berish kerak. Chunki ba'zi hollarda ishlamaydigan nafaqaxo'rlarga qo'shimcha imtiyozlar yoki boshqacha hisoblash usullari qo'llanilishi mumkin. Bu esa uning pensiya miqdorining oshishiga olib kelishi mumkin. Shuning uchun har ikki holatda ham o'z vaqtida xabar berish muhim. Ikkinchi holat yashash joyining o'zgarishi. Ikkinchi muhim holat bu nafaqaxo'rning yashash joyini o'zgartirishi. Ayniqsa, doimiy yashash uchun boshqa davlatga ko'chib o'tish yoki mamlakat ichida hududiy o'zgarishlar bo'lsa, bu pensiya miqdori va to'lov tartibiga ta'sir qilishi mumkin. Pensiyaning miqdori va to'lov tartibi nafaqaxo'rning doimiy yashash joyiga bog'liq bo'lishi mumkin. Misol uchun, To'g'ri aka Toshkent shahrida yashardi va har oy 2 million so'm pensiya olardi. Uning oilasi doimiy yashash uchun Rossiya Federatsiyasiga ko'chib o'tdi. Agar To'g'ri aka bu haqda pensiya jamg'armasiga 10 kun ichida xabar bermasa, uning pensiya to'lovi tartibi o'zgarishi, hatto to'xtatilishi mumkin. Chunki O'zbekistonning boshqa davlatlar bilan pensiya to'lovlari bo'yicha o'zaro shartnomalari bor va bu shartnomalar asosida to'lovlar amalga oshiriladi. Agarda u xabar bermasa va pensiya jamg'armasi bu holatni keyinchalik masalan 8 oydan keyin aniqlasa, unga to'langan barcha pensiyalar noqonuniy deb topilib, sud orqali undirib olinishi mumkin. Bu esa unga 16 million so'm miqdoridagi mablag'ni qaytarish majburiyatini yuklaydi. Bu juda noxush holat. Shuning uchun yashash joyini o'zgartirganda, ayniqsa boshqa davlatda doimiy yashashga ketganda, darhol pensiya jamg'armasiga xabar berish juda muhim. Uchinchi holat oila tarkibidagi o'zgarishlar. Uchinchi jihat bu oila tarkibidagi o'zgarishlar. Bu ayniqsa boquvchisini yo'qotganlik pensiyasi oluvchilar uchun juda dolzarb. Agar boquvchisini yo'qotganlik pensiyasi oluvchi turmushga chiqsa yoki voyaga yetmagan farzandlar uchun olinadigan pensiya bo'lsa, farzand voyaga yetsa, o'qishni tugatsa yoki ishga kirsa, bu haqda xabar berish shart. Misol uchun, Gulnora opaning eri vafot etganidan so'ng, u 2 nafar voyaga yetmagan farzand uchun har oy 2 million so'mdan boquvchisini yo'qotganlik pensiyasini olardi. Oradan bir necha yil o'tib, Gulnora opa qayta turmushga chiqdi. Qonunchilikka ko'ra, u turmushga chiqqanidan so'ng o'zi uchun boquvchisini yo'qotganlik pensiyasini olish huquqini yo'qotadi. Farzandlar uchun pensiya olish huquqi saqlanib qolishi mumkin, agar ular pensiya olish shartlariga javob bersa. Agar Gulnora opa turmush qurganligi haqida 10 kun ichida pensiya jamg'armasiga xabar bermasa, unga to'langan pensiya ortiqcha to'lov hisoblandi va keyinchalik undirib olinadi. Farzandlar bilan bog'liq vaziyatda esa, masalan, Farhod Bo'linbekaj yoshga to'ldi va o'qishini tamomladi. Endi u ishga kirdi. Agar bu haqda 10 kun ichida xabar berilmasa, uning pensiyasi hisobiga ortiqcha to'langan mablag'lar ham undirib olinishi mumkin. Bu ayniqsa yoshlar uchun dolzarb. Chunki ular ba'zan bu qoidalar haqida bilmasliklari mumkin. Ushbu turdagi o'zgarishlar pensiya miqdoriga to'liq yoki qisman ta'sir ko'rsatadi. Shuning uchun o'z vaqtida ma'lumot berish zarur. 4-holat nogironlik guruhining o'zgarishi yoki bekor qilinishi. Nogironlik pensiyasi oluvchilar uchun ham muhim bir holat bor. Bu nogironlik guruhining o'zgarishi yoki uning bekor qilinishi. Agar siz nogironlik pensiyasi oluvchi bo'lsangiz va tibbiy mehnat ekspert komissiyasi TMK sizning nogironlik guruhingizni o'zgartirsa, masalan 2-guruhdan 3-ga o'tkazsa yoki sog'lig'ingiz yaxshilanib, nogironligingizni butunlay bekor qilsa, bu sizning pensiya miqdoringizga bevosita ta'sir qiladi. Nogironlik pensiyasi miqdori nogironlik guruhiga bog'liq. Agar bunday o'zgarish sodir bo'lgandan keyin 10 kun ichida pensiya jamg'armasiga bu haqda xabar bermasangiz, sizga avvalgi guruh bo'yicha pensiya to'lovi davom ettiriladi. Bu esa ortiqcha to'lovga olib keladi. Misol uchun, Bahrom aka 3-guruh nogironlik pensiyasini olardi. Oyiga 20 million 200 ming so'm. Bir muncha vaqt o'tib, uning sog'lig'i yaxshilandi va tamak uni nogiron emas deb topdi. Agar Bahrom aka bu haqda pensiya jamg'armasiga o'z vaqtida xabar bermasa,
unga yanvar oyidan iyungacha, ya'ni 6 oy davomida to'langan pensiyalar ortiqcha hisoblanib, qaytarib undirib olinishi talab qilinishi mumkin. Bu 7 million 200 ming so'm deganidir. Shuning uchun TEM2 xulosasini olgan zahot pensiya jamg'armasiga murojaat qilish shart. 5-holat ozodlikdan mahrum etish jazosini o'tash. Yana bir unchalik keng tarqalmagan, ammo muhim holat bu pensiya oluvchining ozodlikdan mahrum etish jazosini o'tash uchun qamoqqa olinishi. Agar nafaqaxo'r sud hukmi bilan ozodlikdan mahrum etish jazosini o'tashga yuborilsa, uning pensiya to'lovi tartibi o'zgaradi. Qonunchilikka ko'ra bunday holatlarda pensiya to'lovi to'xtatiladi. Agar bu haqda pensiya jamg'armasiga 10 kun ichida xabar berilmasa, jazoni o'tash davrida to'langan pensiyalar ham ortiqcha to'lov hisoblanib, keyinchalik undirib olinadi. Ushbu ma'lumotlar odatda tegishli ichki ishlar organlaridan pensiya jamg'armasiga yetkazilishi kerak. Biroq bu jarayon biroz vaqt talab qilishi mumkin. Bu holatda nafaqaxo'rning yaqinlari ham bu masalaga befarq bo'lmasliklari. Imkoni bo'lsa tegishli hujjatlarni pensiya jamg'armasiga taqdim etib, xabardor qilishlari tavsiya etiladi. Chunki bu kabi ma'lumotlar o'z vaqtida taqdim etilmaganda qonuniy javobgarlik kelib chiqishi mumkin. Shu jumladan ortiqcha to'langan mablag'ni qaytarish talabi qat'iy qo'yiladi. Qoidalardan istisnolar, qaltis jihatlar va noaniq nuanslar. Endi esa ushbu qoidalardan istisnolar, qaltis jihatlar va ba'zan e'tibordan chetda qoladigan noaniq nuanslar haqida gaplashaylik. Bu ma'lumotlar ham sizni kutilmagan muammolardan himoya qilishga yordam beradi. Bilmaslik qonunni bilmaslikdan ozod qilmaydi. Ba'zilar men bilmasdim deb aytishi mumkin. Afsuski, qonunni bilmaslik javobgarlikdan ozod qilmaydi. Bu huquqiy tamoyil har qanday fuqaro uchun amal qiladi va nafaqaxo'rlar ham bundan mustasno emas. Shuning uchun men bugun ushbu videoni aynan shuning uchun tayyorlayapman. Toki sizlar barcha kerakli ma'lumotlarga ega bo'ling. Agar siz o'zgarish haqida o'z vaqtida xabar bermagan bo'lsangiz va ortiqcha to'lov hosil bo'lsa, pensiya jamg'armasi bu mablag'ni undirib olishga haqli. Ba'zi hollarda bu oylik pensiya hisobidan ma'lum 1% ni ushlab qolish orqali amalga oshiriladi. Bu pensiya miqdorining irbadetidan oshmasligi kerak. Ba'zida esa agar summa katta bo'lsa va nafaqaxo'r uni qaytarishga imkoniyati bo'lmasa, pensiya jamg'armasi sud orqali undirish choralari ko'rishi mumkin. Bu jarayon nafaqaxo'rlar uchun juda og'ir kechishi mumkin. Chunki sud ishlari va majburiy undirish ishlari qo'shimcha asabiy zo'riqish va moliyaviy xarajatlarga olib keladi. Pensiya jamg'armasining xatosi. Ba'zida xato pensiya jamg'armasi xodimlari tomonidan ham sodir bo'lishi mumkin. Agar siz o'z vaqtida xabar bergan bo'lsangiz, lekin ular ma'lumotni kiritmagan bo'lsa yoki noto'g'ri hisoblagan bo'lsa, bu holatda sizning huquqlaringiz himoya qilinadi. Sizga murojaat qilish tartibi. Arizalar qabul qilinganligi haqidagi hujjatlar, xususan arizangizning qabul qilinganligi haqidagi belgi qo'yilgan nusxasi, cheklar va boshqa tasdiqlovchi dalillar yordam beradi. Shuning uchun har qanday murojaatingizda arizangizning nusxasini shaxsan o'zingizda saqlab qoling va qabul qilinganligi haqida belgi qo'ydirib oling. Bu kelajakda yuzaga kelishi mumkin bo'lgan tushunmovchiliklarning oldini olish uchun juda muhim. Hatto agar siz onlayn tarzda murojaat qilgan bo'lsangiz ham, elektron ariza raqami va uning holati to'g'risidagi ma'lumotni saqlab qo'ying. Xalqaro shartnomalar. O'zbekiston bir qator davlatlar bilan pensiya ta'minoti bo'yicha xalqaro shartnomalarga ega. Agar siz boshqa davlatda pensiya oladigan bo'lsangiz, bu ham O'zbekistonda pensiya olish tartibiga ta'sir qilishi mumkin. Bu holatda ham pensiya jamg'armasiga xabar berish juda muhim. Masalan, O'zbekiston va Rossiya o'rtasida pensiya ta'minoti bo'yicha shartnomalar mavjud bo'lib, fuqarolar ikki davlatda pensiya olish huquqiga ega bo'lsa-da, bu to'lovlar bir-biriga ta'sir qilishi mumkin. Agar fuqaro Rossiyada pensiya oluvchi bo'lsa, uning O'zbekistondagi pensiya to'lovi tartibi boshqacha bo'ladi va bu haqda pensiya jamg'armasini xabardor qilish majburiy hisoblanadi. Bu murakkab masala bo'lib, har bir shartnoma o'zining o'ziga xos shartlarga ega. Shuning uchun aniq ma'lumot olish uchun pensiya jamg'armasiga murojaat qilish zarur. Pensiya turlari orasidagi farqlar. Barcha pensiyalar bir xil qoidalarga bo'ysunmaydi. Masalan, yoshga doir pensiya, nogironlik pensiyasi va boquvchisining yo'qotganlik pensiyasi o'ziga xos xususiyatlarga ega. Yuqorida aytib o'tganimizdek, boquvchisini yo'qotganlik pensiyasi oluvchi turmushga chiqsa, o'zining pensiya olish huquqini yo'qotishi mumkin. Faqat o'zi uchun. Yoshga doir pensiya oluvchi esa ishga kirsa pensiya miqdori qayta hisoblanadi, lekin pensiya olish huquqini yo'qotmaydi.
Shuning uchun siz qaysi turdagi pensiya olayotganingizni va uning qoidalarini aniq bilishingiz juda muhim. Agar siz pensiya turini o'zgartirsangiz, masalan, nogironlik pensiyasidan yoshga doir pensiyaga o'tsangiz, bu ham hisobot berishni talab qilmaydi. Chunki bu pensiya jamg'armasi tomonidan amalga oshiriladigan jarayon. Ammo agar pensiya turini olish huquqingiz o'zgarib qolsa, masalan, bolalikdan nogiron bo'lgan shaxs 15 yoshga to'lsa, bu haqda xabar berish kerak. Banklarning roli. Pensiya to'lovlari asosan Xalq banki filiallari orqali amalga oshiriladi. Ba'zida nafaqaxo'rning bank kartasi bloklanishi yoki pul tushishining to'xtab qolishi ham ayni shu pensiya jamg'armasiga o'z vaqtida ma'lumot berilmagani bilan bog'liq bo'lishi mumkin. Agar bank hisobingizda kutilmagan muammolar yuzaga kelsa, birinchi navbatda pensiya jamg'armasiga murojaat qiling va o'zgarishlar haqida xabar berganligingizni tekshiring. Ba'zi hollarda pensiyaning noto'g'ri to'lanishi sababli bank kartalari avtomatik tarzda bloklanishi yoki undiriladigan summani ushlab qolishi mumkin. Bu bankning xatosi emas, balki pensiya jamg'armasidan kelgan ma'lumotlar asosida amalga oshirilgan amallar bo'ladi. Raqamli xizmatlar. Yaxshi yangilik shundaki, hozirgi kunda ko'plab xizmatlarni onlayn tarzda ham amalga oshirish mumkin. My.Bogokub uz portali orqali ayrim ma'lumotlarni elektron shaklda taqdim etish imkoniyati bor. Bu nafaqaxo'rlar uchun juda qulaylik yaratadi. Chunki ular uydan chiqmasdan turib kerakli ma'lumotlarni pensiya jamg'armasiga yetkazishlari mumkin. Albatta, barcha turdagi o'zgarishlar uchun emas, lekin ba'zi ma'lumotlarni elektron topshirish mumkin. Masalan, ishga kirganlik yoki ishdan bo'shaganlik haqidagi ma'lumotlar elektron bazalar orqali avtomatik yangilanishi mumkin. Ammo baribir qo'shimcha tekshirish uchun pensiya jamg'armasiga murojaat qilish afzalroq. Bunga aniqlik kiritish uchun pensiya jamg'armasining hududiy bo'limlariga yoki My.Bogokub uz saytiga murojaat qilishingiz mumkin. Amaliy maslahatlar. Nimalar qilish kerak? Endi esa eng muhim qism. Agar sizning hayotingizda yuqorida sanab o'tilgan o'zgarishlardan biri sodir bo'lsa, qanday amaliy qadamlar qo'yish kerakligi haqida batafsil ma'lumot beraman. Birinchi qadam: o'zgarishni aniqlang. Birinchi qadam bu sizning hayotingizda pensiya to'lovi tartibiga ta'sir qiluvchi qanday o'zgarish sodir bo'lganligini aniqlash. Bu ishga kirish, ishdan chiqish, yashash joyining o'zgarishi, oila tarkibidagi o'zgarishlar, turmush qurish, farzandning voyaga yetishi, o'qishni tugatishi yoki ishga kirishi, nogironlik guruhi o'zgarishi, nogironlikning bekor qilinishi yoki boshqa har qanday holat bo'lishi mumkin. Har bir holatni diqqat bilan o'rganing va uning qanchalik jiddiy ekanligini baholang. Masalan, agar siz qishloqdan shaharga vaqtincha ko'chgan bo'lsangiz, lekin doimiy ro'yxatdan o'tish manzilingiz o'zgarmagan bo'lsa, bu haqda xabar berish shart emas. Lekin doimiy yashash joyingizni o'zgartirgan bo'lsangiz, bu haqda xabar berish zarur. Ikkinchi qadam murojaat joyi. Ikkinchi qadam tegishli organga murojaat qilish. Asosan, siz doimiy ro'yxatdan o'tgan yoki pensiya oladigan hududdagi O'zbekiston Respublikasi Moliya vazirligi huzuridagi pensiya jamg'armasining tuman, shahar bo'limiga shaxsan murojaat qilishingiz kerak. O'zingizga eng yaqin bo'lgan bo'lim manzilini internetdan yoki ma'lumotnomalar orqali topishingiz mumkin. Agar siz chekka hududda yashasangiz, ba'zi hollarda Xalq bankining hududiy filiallari orqali ham murojaat qilish mumkinligini pensiya jamg'armasining o'zidan so'rang. Eng optimal variant bu pensiya jamg'armasining o'zingizga yaqin bo'limiga borishdir. Chunki u yerda mutaxassislar sizning holatingizni to'liq o'rganib chiqib, aniq ko'rsatmalar berishadi. Uchinchi qadam kerakli hujjatlarni tayyorlash. Har bir holat uchun hujjatlar ro'yxati farqlanadi, lekin umumiy holatlarda quyidagilar talab qilinishi mumkin. Pasport asli va nusxasi, pensiya guvohnomasi, ishga kirganlik yoki ishdan bo'shaganlik to'g'risidagi buyruq nusxasi, mehnat daftarchasi nusxasi agar ish bilan bog'liq bo'lsa, nikoh guvohnomasi agar turmush qurish bilan bog'liq bo'lsa, farzandning tug'ilganlik guvohnomasi va pasporti agar farzandning voyaga yetishi yoki ishga kirishi bilan bog'liq bo'lsa, TMEKning nogironlik guruhi o'zgarishi yoki bekor qilinishi haqidagi xulosasi agar nogironlik bilan bog'liq bo'lsa, yashash joyi o'zgarganligi haqidagi ma'lumotnoma yoki pasportdagi qayd etilgan propiska ma'lumotlari agar ko'chib o'tish bilan bog'liq bo'lsa, sud hukmi nusxasi agar ozodlikdan mahrum etish jazosi bilan bog'liq bo'lsa, boshqa tegishli tasdiqlovchi hujjatlar, masalan o'quv yurtidan ma'lumotnoma agar farzandning o'qishini tugatishi bilan bog'liq bo'lsa,
Har doim hujjatlarning aslini va nusxalarini o'zingiz bilan olib boring. 4-qadam ariza yozish. 4-qadam ariza yozish. Pensiya jamg'armasi bo'limida sizga ariza blankasi beriladi yoki uni elektron shaklda to'ldirish imkoniyati taqdim etiladi. Siz ushbu blankani to'ldirasiz. Unda sodir bo'lgan o'zgarishni batafsil bayon etasiz va tegishli hujjatlarni ilova qilasiz. Arizangizning nusxasini o'zingizda saqlab qoling va qabul qilgan xodimdan nusxaga sana va imzo qo'yib berishini hamda qabul qilinganligi haqidagi belgi qo'yishni so'rang. Bu kelajakda yuzaga kelishi mumkin bo'lgan tushunmovchiliklarning oldini olish uchun juda muhim. Chunki bu sizning o'z vaqtida xabar berganingizni tasdiqlovchi yagona dalil bo'lishi mumkin. 5-qadam onlayn murojaat agar imkoni bo'lsa. Agar siz MyPokub.uz portali orqali onlayn ariza topshirish imkoniyatini topgan bo'lsangiz, barcha kerakli ma'lumotlarni elektron tarzda kiriting va hujjatlarning skaner qilingan nusxalarini yuklang. Onlayn ariza topshirish jarayonida sizga murojaatingiz ro'yxatdan o'tkazilganligi haqida avtomatik ravishda tasdiqlovchi xabar yoki elektron hujjat taqdim etiladi. Har qanday holatda ham murojaatingiz ro'yxatdan o'tkazilganligi haqidagi tasdiqlashni saqlab qo'ying. Uni elektron pochta orqali yoki shaxsiy kabinetingizda yuklab olishingiz mumkin. Muddatga rioya qilishning ahamiyati esimizdan chiqmasin. Bu jarayonni o'sha mashhur 10 kunlik muddat ichida bajarish muhim. 10 kun bu juda qisqa muddat. Shuning uchun o'zgarishlar sodir bo'lishi bilan darhol harakat qilishga harakat qiling. Kechikish nafaqaning to'xtatilishiga yoki ortiqcha to'langan mablag'larning undirib olinishiga olib kelishi mumkin. Hech kim o'z pensiyasini yo'qotishni yoki kutilmaganda katta miqdordagi pulni qaytarishga majbur bo'lishni istamaydi. Shunday emasmi? Shuning uchun mas'uliyatli bo'ling va o'z vaqtida harakat qiling. Xulosa va yakuniy chaqiriq. Hurmatli do'stlar, bugun biz nafaqaxo'rlarga oq kun muhlat mavzusini juda batafsil ko'rib chiqdik. Umid qilamanki, men pensiya jamg'armasiga qanday ma'lumotlarni qanday muddatda taqdim etish kerakligi, agar bu bajarilmasa qanday muammolar yuzaga kelishi mumkinligi va bu muammolardan qanday qochish mumkinligi haqida aniq tushuncha bera oldim. Eng muhimi bu ogohlantirilganlik va mas'uliyat. O'zgarishlar haqida o'z vaqtida xabar berish orqali siz o'zingizni keraksiz muammolardan va moliyaviy yo'qotishlardan himoya qilasiz. Bu sizning qonuniy haqqingiz va majburiyatingizdir. 0. Bu qoidalar fuqarolarning ijtimoiy himoyasini ta'minlash va pensiya tizimining barqarorligini saqlashga xizmat qiladi. Sizningcha bu qoidalar qanchalik o'rinli yoki bu muddat yetarlimi? Ushbu mavzu bo'yicha qanday fikrlaringiz bor? Kommentariyalarda o'z mulohazalaringizni yozib qoldiring. Bu boshqa nafaqaxo'rlar va ularning oila a'zolari uchun ham foydali bo'lishi mumkin. Videoni foydali deb bilgan bo'lsangiz, like bosing va kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. 0. Bu kabi muhim va foydali ma'lumotlarni sizga yetkazishda bizni qo'llab-quvvatlagan bo'lasiz. O'zingizni va yaqinlaringizni asrang. Salomat bo'ling.